بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على نبينا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hurmatli ingliz tili va arab tili oddiydan murakkabga chiqqanlarning a'zolari, sizlar bilan Al Arabiyatu Bayna Yadayk kitobining 1A qismi asosida olib boriladigan darslarni o'rganishni davom ettiramiz. Bu galgi darsimiz qisqa matncha bilan tanishib, undagi quyida berilgan savollarga javob topish ekan. Avval matnni o'qib, tarjima qilib olamiz. Zaynabu saminatun jiddan. Zaynab samina, semiz, jiddan juda. Zaynab juda semizdir. Ta'kulu thalatha wajabatin. Xato ketdi. Ta'kulu thalatha wajabatin fil yawmi. Ta'kulu. U yiydi qiz bolaga nisbatan, ya'ni muannas. Thalatha wajabatin, uch mahal. Mana shu joyiga diqqat qiling. Salasa nega fatha oldi? Sababi mana bu yerda takulu fe'li bor. Fe'ldan keyin kelmish so'z fatha olib mansub holatda turishi kerak. Vajbatin esa sondan keyin kelganligi uchun ko'pli shaklda turdi. Fil yawmi. Xo'p, takulu uyda salasa uch. Vajbatin mahal. Fi da al-yawmi kun. U kuniga uch mahal yedi. Ya'ni ovqat yedi, uch mahal ovqat yedi. Zaynabu ta'kulu fil futuri samaka va tashrabul qahvata. Shergacha qilaylik. Zaynabu ta'kulu yedi, ya'ni Zaynab yedi. Fil futuri, nonushtada. As-samaka, baliq. Samaka nega fatha bo'ldi? Sababi ta'kulu bor. Va bog'layapti gapni. Tashrabul qahvata. Tashrabu, u ichadi. Al-qahvata, qahva. Zaynab nonushtaga baliq yedi va qahva ichadi. Va ta'kulu fil ghada'i lahma va tashrabu shaya. Ta'kulu, u yedi, qiz bola yedi, ya'ni fil ghada'i tushlikka lahma go'sht. Tashrabu, u ichadi. Shaya, choy. U tushlikka go'sht yeydi va choy ichadi. Va ta'kulu fil asha'i dajaja va tashrabul haliba. Ta'kulu, u yeydi fil asha'i kechki ovqatda. Ad-dajaja, tovuq. Va tashrabu, jo'ja desam bo'ladi, tovuq deylik. Yoki grill. Va tashrabu, u ichadi. Al-haliba, sut. U kechki ovqatga tovuq yedi va sut ichadi. Vaznu Zaynaba miyatu kaylin. Vaznu, vazn, Zaynab, Zaynab, miya, dun, yuz, kaylin, kilogram. Zaynabning vazni 100 kilogram. Mana shu yerga e'tibor beraylik. Zaynab fatha oldi. Sababi, buni nahv kitoblarini ochib ko'rsangiz, ikki kelishikli otlar mavjud. Zaynabu tanvinsiz tugadi. Shu sababdan biz aytishimiz mumkin, Zaynab ikki kelishikli ot. Ikki kelishikli otning majrur holatda kelish, ya'ni kasra olishi mumkin emas. U
kasraga ham fathaga ham faqat mana shu fatha bilan ifoda etiladi. O'zi aslida vaznu zaynabi bo'lish kerak, lekin arab tili qoidasiga binoan bu xatoligi, chunki zaynab ikki kelishi bo'lad, ikki kelishning kasrali holati ham, ya'ni majrur holati ham fatha bilan yasaladi. Shu sababdan vaznu zaynaba bo'ldi. Tushunarli? Endi savollarga javob beramiz. Hal zaynabu nahifatun? Nahifatun ozg'in. Zaynab ozg'inmi? Javobi quyidagicha bo'lishi kerak, aytib beramiz. La. Hiya saminatun jiddan. Chunki matnda kelyapti, Zaynabu saminatun jiddan. Kam wajbatan ta'kulu fil yawmi? U necha mahal ovqat yedi? Mana shu yerda nechta degan so'zni ishlatilishiga e'tibor qarataylik. Matn asosida qoidani o'rganib ketamiz har qalay. Kam nechta degani, kamdan keyin birlik ot tanvin fathada kelmoqda. Kam vajibatan. Necha mahal? Yoki kam toliban desam, nechta talaba? Kam tilmizan desam, nechta o'quvchi? Tarzida ifodalanadi. Kam vajibatan bo'lsa, necha mahal? Ta'kulu fil yawmi. U necha mahal ovqat yedi? Mana bu yerda yozilgan. Ta'kulu salasa vajbatin fil yawmi. U kunda 3 mahal ovqat yedi. Qolganini shunchaki tarjima qilib beraman. Mustaqil javob berish o'zingizga. Maza ta'kulu va tashrabu fil futur? U nonushtani xato, lekin asli futur bo'lishi kerak, bu yerda fator deb yozilibdi. Menimcha ya'ni maza ta'kulu va tashrabu fil futuri, u nonushtaga nima yeydi va ichadi bo'ldi. Lekin hozir lug'atni ochib ko'rdim, fator emas, futur deb yozilgan. Ehtimol bu yerda yozuvda xato ketib qolgan bo'lishi mumkin. Asli fil futuri bo'ladi. Fathani kelishligi balkim hozirgi zamonaviy tilda ishlatilayotgandir. Yana ham kim bilsin. Maza ta'kulu va tashrabu fil futuri? U nonushtaga nima yeydi va ichadi? Maza ta'kulu va tashrabu fil g'adai? U tushlikka nima yeydi va nima ichadi? Maza ta'kulu va tashrabu fil ashai? U kechki ovqatga nima yeydi va nima ichadi? Ma vaznu zaynaba? Zaynabning vazni qancha? Bu qolgan 4 savolga javob berishlik o'zingizga. Mana shu yuqoridagi matn asosida javob berishingiz mumkin yoki o'zingizga shu gapni o'zgartirmasdan javob bering. Har qalay buning natijasida o'qib tushunish hamda so'zlash mahoratingiz oshadi. Keyingi matncha bu endi yuqoridagisi qizlarga taalluqli matnida, ya'ni muannas jinsiga monand bo'lgan so'zlarning kelishi, fe'lning kelishini o'tdik. Endi muzakkarga qanday kelishini ko'rib o'tamiz. Qosimun ya'kulu salasa vajbatin fil yawmi. Endi e'tibor beraylik, bu yerda vajbatin deb yozildi, yuqorida vajbatin edi. Vajbatin sukun holatda. Ehtimol har ikkala holat ham to'g'ridir. Qosimun ya'kulu salasa vajbatin fil yawmi. Qosim ya'kulu yedi salasa vajbatin 3 mahal fil yawmi. Qosim kunda 3 mahal ovqatlanadi. Al-futura wal-ghada'a wal-asha'a. Nonushta, tushlik, kechki ovqat. Ya'ni 3 mahal ovqatlanadi deya izohlab beraman qaysiligini. Salimun ya'kulu vajbatan wahidatan fil yawmi. Solim kunda bir mahal ovqatlanadi. Bu yerda vajbatan wahidatan bir mahal ovqat degan. Ya'kuluni ko'rdik. Ya'kulu muzakkarga, ya'ni erkak jinsiga bo'lib ishlatilyapti. Ayol jinsi bo'lsa ta'kulu ishlatiladi yuqorida. Al-ghada'a, ya'ni
Solim faqat tushlikda ovqatlanarkan. Qosimun ya'kulu fil g'adai. Allahma vat-dajaja vas-samaka vel-aruzza vel-xubza. Qosim tushlikda go'sht, tovuq, baliq, guruch, non yedi. وسالم يأكل في الغداء السمك والسلطة والفاكهة. وسالم تشركت بعلاق سلات وميوة يد. قاسم يشرب الماء قاسم سو اتشاد. وسالم يشرب الشاي va solim choy ichadi. Endi savollarga javob beramiz. Kam vajbatan ya'kulu qosimun? Mana shu yerdan javob beramiz birinchi qatori. Ya'ni kam vajbatan ya'kulu qosimun? Qosim necha mahal ovqatlanadi? Qosimun ya'kulu salasa vajabatin fil yawmi. Qosim kunda 3 mahal ovqat yeydi. Kam vajbatan ya'kulu salimun? Salim necha mahal ovqatlanadi? Salimun ya'kulu vajbatan wahidatan fil yawmi. Salim kunda bir mahal ovqatlanadi. Qolgan savollarga mustaqil o'zingiz javob berasiz, men tarjimasini aytib ketaman. Mada ya'kulu qosimun fil g'adai? Qosim tushlikka nima yeydi? Mada ya'kulu salimun fil g'adai? Solim tushlikka nima yeydi? Mada yashrabu qosimun? Qosim nima ichadi? Mada yashrabu salimun? Solim nima ichadi? Shunday qilib, bugungi darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. Agar sizga video manzur kelgan bo'lsa, kanalga obuna bo'lishni va kanalimiz yonidagi obuna bo'lish yoki podpisatsiya tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. E'tiboringiz uchun rahmat. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.